بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه الذي سن لنا قيام شهر رمضان، وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مسلمان برادر وبسنجلر، منا يانا الله تعالى مرحمة بلان باشمزجة سايبان بولب oylarning sultoni Ramazoni Karim kirib kelyapti. Bu munosabat bilan barchangizni chin ko'ngildan muborakbod etishga ruxsat bergaysiz. Albatta, bu Ramazon barakotlarga, xayrlarga to'la oy hisoblanadi. Alloh taolodan hammamiz uchun bu oyni barakotli, xayrli, savob ajrlarni kasb qilishga imkon bo'ladigan oy bo'lishligini ta'minlashligini so'rab qolamiz. Hammamiz qayta-qayta shunday oylarga yetib kelishligimizda Alloh taoloni o'zi yordamchi bo'lsin. Bu oyni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga, Alloh taoloning amriga bo'ysunib o'tkazishligimizda Alloh o'zi yordamchi bo'lsin. Bu oyni barakotlaridan, xayrlaridan hammamizni nasibador qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.